Dunyoda nechta okean bor? Tarixiy jihatdan 4 okean havzasi mavjud. Atlantika, Tinch okeani, Hind va Shimoliy Muz okeani. Biroq aksariyat davlatlar, shu jumladan AQSh ham Antarktida atrofidagi suv havzalarini 5-chi okean, Janubiy okean havzasi deb tan olishdi. Janubiy okean eng yangi deb nomlangan okean havzasidir. U AQSh geografik nomlari kengashi tomonidan Arktika qirg'og'idan janubning 60 daraja kenglik chizig'igacha cho'zilgan suv havzasi sifatida tan olingan. Ushbu okean chegaralari xalqaro gidrografika tashkilotiga 2000-yilda taklif qilingan edi. Ammo hamma davlatlar ham taklif qilingan chegaralar bo'yicha haligacha kelisha olmaydilar. Shuning uchun bu hali xalqaro gidrografika tashkiloti a'zolari tomonidan tasdiqlanmagan.